Marhamat qiling. Butun dunyoga mashhur fantastik to'rtlik. Mister Fantastik. Ko'rinmas ayol. Olov odam Seni yaxshi ko'raman, Joni. va tosh odam. Voy, soat nechi bo'ldi? Yana o'sha so'zmi? Eshitmadingmi? Soatni so'radim. Urush vaqti yaqin. Hech qachon kechki ovqatga kechikmayman. Ovqatlanaylik. Ha, vaqt bo'ldimi? Ichkariga kir. Men boshlaganimni e'lon qilaman. Men yerni tugashini e'lon qilaman. Men e'lon qilaman. Gallaktusni. Egri chiziqda dedingmi? Yaxshilab ushlab olinglar. 25-iyulda. Biz xavfsizmizmi? Men bilmayman. Vaqt ketmoqda. Biz yechim topishimiz kerak. Biz barchasini to'g'rilaymiz. Sen shunchaki uni ezmoqchi emassan-ku. Ma'qul. Ko'p odamlarimiz xavfga duch keldi. Shunga qaramay sizlarni himoya qilamiz. Oila bu o'zingdan kattaroq narsa bilan bog'lanish degani. Biz bir butun oila bo'lib uyg'unlashamiz. Ularning eng katta kuchi bir-birlaridir. Aytchi, vaqt bo'ldimi? Yo'q, Vaqti keldimi, ayt. yo'q, Jonni. Ayt! Men xohlamayman. Ayta qol. Fantastik to'rtlik. Ilk qadamlar. Final treyler.